mənsi böyle. Şey, sudagarlikni tashlasam, maktab tugatishimga to'g'ri kelgan. Men o'zim chunki programming dasturlash usulini men bilmaganman, faqat kompyuterda o'yin shunaqalarni bilardim. Biz o'qiyotgan paytimizda nima bo'lardi ana? Marafon nima deyiladi? Hakaton. Hakaton o'tkazilgan, G3 bilan musobaqalashganmiz. Darsdan keyin qolib, misol uchun qanaqadir video oyunlar oynayıp, menga vazife meseleler verişti. O'shalarni bajarverdim. Keyin meni ishga qabul qilishdi. Virtualni turqsiz bo'lib, zaman orqada qolib ketsiz bo'lmaydi. Juda ham yomon narsa. Nimadir yengillik, hamma narsani sinab ko'rish kerak. Umuman bu narsadan qo'rqmasdan, o'xshaydimi, o'xshamaydimi, agar mavoda o'xshamasa, velosipedni hech qachon noldan yaratish emas, unga nimadir qo'shib, yengillik qilish maslahat beraman. Assalomu alaykum hammaga. Mening ismim Abdulloh, familiyam Esonov. Yoshim 19da. Men Toshkent shahar Yunusobod tumanida tug'ilganman. Hozirda Grace Projects kompaniyasida front-end developer bo'lib ishlayapman. Dasturlash sohasiga kirib kelishim qiziq bo'lgan. Dasturlash sohasiga kirib kelishdan oldin o'zim ham bozorda savdogar bo'lib ishlaganman. Bu sohani ba'zi bir sabablarga ko'ra tashlashga to'g'ri kelgan savdogarlikni. Savdogarlikni tashlagandan keyin maktab o'sha savdogarlikni tashlasam, maktab tugatishimga to'g'ri kelgan. Keyin bu soha tanlashim kerak bo'lgan, aniq bitirgandan keyin. O'shanda yaqin sinfdoshim, o'rtog'im bor, ismi Bahodir. O'sha oldindan qiziqtirib yurardi, programmirovka, dasturlash sohasiga kiraylik deb. Keyin ko'ramiz deb yurardim. Shundan keyin tog'am ham anaqalar ham qiziqtirishni boshlashdi. Keyin men ham o'zim ham qiziqib ko'rdim, keyin qiziqsam, qarasam yoqdi. Unaqa qarasam menga mosroq anaqaga ko'rindi. Keyin o'shanga shu sohaga kirishga tanladim. Mani o'sha aytgan sinfdoshim, o'rtog'im ko'p joylarga borib qiziqib ko'rgan, nimadir yoqmagan, keyin bot to'g'risi eshitib qolgan. Botga kelib, tanishib, o'zi boshda 2 oylik foundation kursini o'qiyotganda, keyin men ham o'sha qiziqishni, o'sha учебный центр, o'quv markazi qidirishni boshlaganman. O'sha qidirayotganimda o'rtog'imga aytsam, o'rtog'im shu yerda maslahat bergan. Keyin men o'zim ham BDP saytiga kirib, qiziqib, botga kelib, administratorlar bilan bog'lanib, o'sha gaplashib ko'rganimda yoqqan. Hamma shart-sharoitlar, bilim berilishlari yoqqan pulni. O'shanga shu yerda tanlaganman. Ya'ni mentorimiz Roshan aka bo'lganlar. Roshaniga juda yaxshi o'tardilar. Biz boshda 2 oy C++ o'rgatganlar, dasturlash sohasiga kirib kelish uchun, chumolishun atmosferaga bilan tanishib olish uchun kelgan. O'tdan ajoyib panaqalavalarni qiziqarli narsalar. Men o'zim chunki programming dasturlash usulini men bilmaganman, faqat kompyuterda o'yin shunaqalarni bilardim. Botga kelib, o'sha 2 oylik foundation kursida ancha dasturlash atmosferasiga kirib olganman. Unga kirib olgandan keyin xo'p, asosiy kurslarga o'tganmiz. Asosiy kursda men front-end yo'nalishini tanlaganman. Front-end yo'nalishini tanlagandan keyin G2 da guruhimiz, mentorimiz Umar Adhamov bo'lganlar. Ular ham darsni juda ham qiziqib borardilar. Nima bo'ladi? Tushmagan joyimizni individual o'rgatib, darsdan keyin ham qolib kerak bo'lsa o'rgatardilar. Telegram o'zimizni guruhimizda bo'lardi. U yerdan ham aloqaga chiqsak har doim yordam berardilar. O'yinlarni qiziqroq bo'lish uchun Kahoot shunga o'xshagan saytlardan foydalanardi. Kahoot o'sha nima bo'ladi? Bilimizni tekshirish uchun test qiladigan sayt. O'shadan foydalanardilar. Shunaqa. Aha. Biz o'qiyotgan paytimizda nima bo'lardi ana? Marafon nima deyiladi? Hakaton. Hakaton o'tkazilgan. Bizada hakatondagi shartlari makro saytini klonini yasash kerak bo'lgan. Shartlar bo'lgan edi, 10tami, 12ta shunaqa shartlari bo'lgan edi. O'shalarni qilish kerak edi. Biz G2 guruh bo'lsa, G3 bilan musobaqalashganmiz. Har bir guruhda uzog'i 4tadan 2tadan 6tagacha odamga mumkin edi. O'sha bizani guruhimiz o'zimizdan, bizani komanda o'zimizni G2 guruhidan tashkil topgan. O'shanda
qatnashib hakatonda birinchi o'rinni olgan edik. Guruhimiz bilan juda ham aqlli edik. Darsdan keyin qolib, misol uchun qanaqadir video o'yinlar o'ynab, bir-birimiz uchun yaqinroq tanishish uchun hazil-huzul qilib, bir-birimizga yaqin bo'lardik. Nimaga? Chunki kelajakda baribir bir-birimizga ishimiz tushadi. O'shaning uchun oqibatini anaqalarni yaxshilab olardi. Gruppada har xil bolalar, misol uchun bir xillar bor edi, harakatchan, unaqa bilimi kuchli bo'lmasa ham harakat qilishardi, anaqa qilishardi, iloji boricha. Shu o'qiyotgan paytimda hali o'qish tugatishimga bir oy bor edi. Bir oy borligida tanishim meni tavsiya qildilar bitta odamga. Keyin ular meni chaqirdilar ish intervyuga. Menga vazifa masalalar berishdi. O'shalarni bajarib berdim. Keyin meni ishga qabul qilishdi. Men hozir Grace Projects'da front-end developer bo'lib ishlayapman. Bizani Grace Projects kompaniyamizda ko'plab yo'nalishlari bor. Masalan, arxitektura, AR, VR yo'nalishlarimiz bor, proyektlarimiz bor. Bular uchun hammasiga sayt qilinishi kerak. Bizda O'zbekiston 360 degan saytimiz bor. O'zbekiston 360 saytida virtualni tur, ya'ni O'zbekiston bo'ylab ko'ngil ochadigan joylarni virtualni 360 gradusda ko'rib aylanishingiz mumkin. O'sha sayt bo'yicha ishlaymiz. Undan tashqari Resource 360 degan saytimiz ham bor. Resource 360 saytda u dunyo bo'ylab O'zbekiston 360 faqat O'zbekiston bo'lsa, Resource 360 da butun dunyo bo'ylab virtualni tur qilsiz bo'ladi. Dasturlash atmosferasiga kirishimdan oldin fikrlash anaqa umuman boshqacha edi dunyo qarashlar. Chunki o'zingiz bilasiz, savdogarlikda juda unaqa yengilliklar chiqib borurmi anaqa qilmaydi. Faqat asosan savdodan o'rgansangiz, kelgan narsani tushunasiz bo'ldi maligin. Dasturlash sohasida kundan kunga yangi narsalar chiqaveradi. Hamma narsani o'rganishingiz kerak. Zamon orqada qolib ketsangiz bo'lmaydi. Juda ham yomon narsa dasturlash dasturchilar uchun. Hozir o'ylashim bo'yicha ancha intiluvchan bo'lganman. Ancha o narsa o'rganishim ancha yaxshilangan, e'tiborli bo'lib shunaqa xislatlarim yanada kuchayganini hisoblayman. Dasturlashga endi kirib kelayotgan bolalarga, qizlarga maslahatim hech qachon o'rganishdan to'xtatib qolmanglar. Faqat o'zingizga qanaqadir limit qo'yib olib, qanaqadir qobiqdan ichida anaqa qilmaslik kerak. Nimadir bo'lsa, nimadir yengillik, hamma narsani sinab ko'rish kerak. Umuman bunaqa narsadan qo'rqmasdan, o'xshaydimi, o'xshamaydimi, agar mavoda o'xshamasa, ustozdan yoki tanish o'rtoqlardan yoki jo bo'lmasa, Google'dan qidirib topsa bo'ladi hamma narsani. Yana aytmoqchi bo'lgan narsam, ingliz tilini yaxshilab kuchliroq o'rganish kerak, chunki men o'zim dasturlash sohasiga kirganimdan keyin ingliz til dasturlash sohasiga kirmasdan oldin ham ingliz tilini sal pal bilardim. Lekin o'sha kirib kelgandan keyin bildim, ingliz tili juda ham kerak, chunki biz faqat har doim o'qituvchimiz bilan bo'lavermaymiz. O'qituvchimizdan tashqari yana o'zimizdan nimadir izlab topishimiz kerak. O'shaning uchun ingliz tilida resurslar juda ham ko'p. Deyarli hamma narsani javobini topsa bo'ladi. O'shaning uchun ingliz tilini yaxshilab o'qishligini maslahat berib qolardim. O'xshatish ma'noda aytsak, velosiped deb olsak, misol uchun velosipedni olsak, velosipedni hech qachon noldan yaratish emas, unga nimadir qo'shib, yengillik qilish maslahat berardim. Chunki velosiped qanaqa yasalinishi o'zi o'ylab top bo'lingan, uni yana o'rganib chiqish anaqa qilish ma'lum shart emas deb o'ylayman. Unga qanaqadir yengillik qo'shib, hech kimni xayoliga kelmagan anaqa narsalarni iloji boricha o'ylab qo'shib yengillik qilishni maslahat berib qolardim. Men birinchi bo'lib albatta odamga, oyimga rahmat deb qolardim, minnatdorchilikni bildirib qolardim. Chunki ular har doim yonimda bo'lishgan, qanaqadir qaror kelishini qat'iy nazar, har doim qo'llab-quvvatlashgan. Dasturlash sohasiga kirib kelishimga qiziqish uyg'onishiga yana bitta anaqa sabab o'rtog'im, yaqin o'rtog'im, sinfdoshim har doim o'qiylik deb yurardi, qiziqtirib nimadirlar o'rgatib yurardi. Men o'zim ham shu aytgandan keyin o'zimda ham qanaqadir qiziqish uyg'ongan, lekin bozorda ishlayotgani sababli bunaqa qo'shila olmaganman. Menimcha, meni xayolimda shu bozorda shu savdogar bo'lib qolaman deb o'ylagan edim.
Keyin hayot ana qilib o'ziga ketib qoldi. Keyin tog'am ham shunaqa har doim ishdan bo'shagandan keyin o'zlari sekin yetishni boshladilar. Shu dasturlar sohasiga qiziqtirdilar. O'zlarini tanishlaridan qiziqib qanaqa noutbuk olishlar, tam hatto o'qish, shunaqa narsalar hammasini qiziqib aytib berdilar. Ularni ham ancha katta yordamlari tegan.